Üçüncü ictimai illet bugünlük günde yine en yukarı derecede götürülgeni bu manevi buzukluk. Müslümun uz. Yine haklıyız mı, haklamayız mı ictimai tarmağa kaydımız. Bugün internet ham Allah'ın nimeti sıfatı da faydalanış imkanı. Bundan çok narsanı alışımız mümkün. Mesela ben özüm faydalanamam. İctimai tarmaqdan, internetten dünyanın juda katta katta kütüphanelerine azab edemiz. Kereyi olsa kitaplar alıp okuyemiz. Kereylik malumatlar da alamız. Dünyadaki yirik yirik ustazlar, dostlar, ağayını, ulamalar bilen fikir almışamız. Bu başka narsa, bu katta nimet. Bundan önümlülük faydalanış. Ama lekin bunda ikinci bir tamamı var. Bu bala, afet. Fahş köpeyip gitti. Fahş köpeyip gitti. Ciddi ihtiyat buluş gerek. Yaşlarımız ki, şu narsanı talim verip aytamız ki, o şu internette ilacı barıca, o şu filtrini koyasız mı, ne maksiz kılın ki, şunu korsatmaslık imkaniyatı var bugün hazır. Şaka dasturlar varken, koyasız korunmaydı. Şunu kıvalış gerek. Çünkü hazır, siz yaxshi narsani ko'rayotganingizda uni orasida reklama qilib ham beryapti. Fahshga to'lib ketdi. Fahshga to'lib ketdi, buzuqlik. Mana bu narsa zinoga yetaklaydi azizlar. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda sa'izu billah va la taqrabu zina innahu kana fahisha va sa'a sabila diman aytadi. Ya'ni zinoga yaqinlashmang deyapti Alloh taolo. Zino qilmang emas, zinoga yaqinlashmang. Albatta u fahsh va yomon yo'l. Mana shu zinoga yaqinlashtiradigan hamma narsadan qochish kerak. Zinoga eng yaqinlashtiradigan narsa mana shu ma'naviy buzuqlik, mana bu ko'rishlik, ko'z orqali bo'ladi. Shuning uchun ertaga Allohning huzurida uyalib qolmasligimiz uchun Rasulimiz alayhisolatu vasallam zinokor mu'min holida zino qilmaydi degan hadislarni eshitib, qo'rqqan holatda bunga yetkazadigan hamma yo'lni to'sish kerak. Ko'zimizni olib qochishimiz kerak. Bu nafaqatgina internet o'zi ko'cha qo'y hamma joyda yurishda inson o'zini ko'zini ehtiyotini qilish kerak. Yomon narsalardan, fahshlardan, gunohlardan, ma'siyatlardan ko'zni saqlashlikka o'rganishimiz kerak. To'rtinchi illat bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yoshlar orasidagini biz eng mashhurlarini olyapmiz-da. Yoshlar orasida keyingi paytda tarqagan illatdan bittasi bilmayman nega bunaqa bo'lib qoldi. Shafqatsizlik. Yoshlar orasida shafqatsizlik, qotillik kuchayib ketdi. Mana yangiliklarni ko'ramiz. Falon joyda ikkitasi urushib ketib, birini pichoqlab qo'yibdi. Ko'pchilik bo'lib urushib ketib, birini biri o'ldirib qo'yibdi. Birini bunday qildi, birini uribdi, birini so'kibdi. Kechirasizlar. Bu har bir qilgan ishimiz uchun qiyomatda javob beramiz. Bir hikoya o'qib qoldim. Bugün vakiyeni, hikayeler kılıp bir yazıken eken. Bir adam dedi, bazarda bana şu yelkesinden kolu yok bir adam bakırıp yürüp deyken. Ey adamlar beni koruyorlar. Zalimdi, haletini koruyorlar. Ben şu zalimdim, şu haletki geldim. Buranın hakkından korkuyorlar. Buraya zulüm kılmıyorlar de bakırıp yürüp deyken. Kimdi adam sorabdi, her doim shunaqa deb yuribsiz, nega bunaqa desa aytib beribdi. Men debdi juda ham baquvvat, kuchli odam edim. Shu yo'l to'sarlik bilan tirishlik qilardim. Bir kuni deydi bitta baliqchi kelib baliq tutdi deydi. Baliq tutib kelayotgan ekan, haligi odamni to'xtatibdi-da, nima bu baliqqa ber deb qo'lini olib qo'yibdi. Baliqchi yig'lab turib aytibdiki, "Ey birodar, men juda kambag'al odamman. Boshqa pulim yo'q, tirishligim yo'q." Uyga shu baliqni olib borib pishirib beraman bola chaqamga shuni yeydi. Hozir bir kunlik meni taomimni bolalarimni och qo'ydirasiz desa optida bor yo'qolda haydab. Kuchi uray desa kuchi yetmaydi, olay desa quvvati yetmaydi. Uyga ketibdi. Haliga olib borib baliqni pishiraman deb dedi. Shundoq baliqni ushlayotdim, baliq bosh barmog'im tishlab oldi. Hayron bo'ldim dedi, baliqni yedim, pishirib dedi. Haliga tishlab olgan joyi bir pas o'tdi-da birdan ko'karib ishga boshladi. Dedi. Juda og'ir bo'lib ketdi, tabibga boruvdim dedi. Tabib qachon bo'ldi bu? Ha, kecha bo'ldi. Bo'lishi mumkin emas, bu bir necha kun bo'lganga o'xshayapti. Bu juda ham ichi fasod bo'lib to'lib ketibdi. Buni kesmasa bo'lmaydi. Haligi barmog'ini kesib yuboribdi tabib.
o'zi aytibdi. Ertasiga borgan ekan yana davom etib ketibdi. Keyin majbur bu yoqdan kesibdi. Oxiri ko'tarilib topuqqa bu yoqqa tirsakka chiqibdi. Undan qarasa yana ketyapti. Oxiri tabib so'rabdiki, to'xtang debdi. Bu yerda bir men tushunmayotgan narsa bo'lyapti. Siz qarg'ish olganga o'xshayapsiz. Hayotingizda birortasini bir haqqini yeb zulm qilmadingizmi desa, shuni eslabdi-da borib o'shini topmagunizcha haqqini bermagunizcha tuzalmaysiz siz. İzlab hali balıkçını topdi. Haligini to'xtatib, to'xtang birodar. Sizdan esingizda bo'lsa balig'ingizni avval o'dim urib, so'kib siz yig'lab ketuvdingiz. Shunda nima deyodingiz desa, "Mani qarg'o deysizmi? Yo, men duo qilganman. Nima deb duo qilgansiz?" desa, "Men aytdimki," debdi balıkçı. "Siz meni balig'imni olib qo'ydingiz, bolalarim och qoldi, ketyapti. Ya Rabbi, bu odamni mendan ko'ra quvvatli qilib yaratgan ekansan. Mendan ko'ra baquvvat qilib yaratgan ekansan. Bunga mani kuchim yetmadi. Lekin sen bundan quvvatlisan. Sen bundan kuchlisan. Buni senga topshirdim," degan ekan. Hali odam yig'lab turib aytibdiki, "Alloh menga quvvatini ko'rsatdi. Mana bu balig'ingiz haqqi, mendan rozi bo'ling," deb kechirim so'radi, oxiri kesilgan joyda to'xtadi dedi. Shundan keyin o'zimga qas qildimki, dedi, "Har kuni bozorda odamlarga shuni aytib yuraman." Bu voqealar bekorga kitobga yozilmagan asrlar mobaynida. Birovga zulm qildikmi, uni jazosini olaveramiz azizlar. Bugunlik kunda albatta yo'l to'sib birovni haqqini olishlik emas, bugun imkoniyati bo'lib zulm qilishlik. O'zini aytaylik lavozimi bilan zulm qilishlik kimgadir. Yoki o'zini birorta bir kuchi bilan zulm qilishlik kimgadir nohaq bir zulm qilishlik kimidir haqqini yeb olishlik. Hammasi shunga kiradi. Shuning uchun bugun biz juda ham mana shu narsadan bir-biriga insonlar zulm qilishdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Zulm qildikmi? Albatta javob beramiz. Yoshlar nima bo'ldi? Endi to'g'ri biz ham yosh bo'lganmiz bu yerda kattalar. Yoshlikda mushlashish bo'lib qolar ekan, urush bo'lib qolgan. Lekin kechirasizlar, bu darajada shafqatsizlik bo'lmaganda. Bu darajada shafqatsizlik bo'lmagan. Hozir ma'lumotlarni ko'rsam hayron qolyapman. Maktab o'quvchilarini sovkalardan, boshqalardan tig'lar chiqyapti, boshqa chiqyapti. Ya bu bilan urushi bo'lmaydi, bu bilan o'ldiradi ku odamni. Shuni ota-ona ko'rib nima qilyapti buni aytish kerak. Yoshlarimiz ham sal o'zini o'g'lashimiz kerak, chunki u maktab o'quvchisi katta-katta odamlar orasida ham bo'lyapti. Qur'oni Karimda Alloh taolo bizni aytadi, "Astaizu billah, innamal mu'minuna ikhwa." Albatta mu'minlar bir aka-uka birodar. "Faslihu bayna akhawaykum," birodaringizlarning oralarini isloh qilinglar. "Wattaqulloh la'allakum turhamun," Allohga taqvo qilinglar, shoyatki rahim qilinsanglar. Bir-birimiz bilan bir aka-ukadek muomala qilishimiz kerak azizlar. Bu hech kim hech kimdan zo'r emas. Bitta insonni o'ldirib qo'ysak qasdan eng yomon gunoh, chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bundan qaytarganlar. Qur'oni Karimda bir nechta oyat bor. Alloh taolo aytadi, "Estaizu billah, va man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam khalidan fiha." Va man yaqtul mu'minan muta'ammidan, kim bir mu'minni qasdan o'ldirsa, fajazaohu jahannam, uning jazosi jahannam bo'ladi. Khalidan fiha, u yerda abadiy. Abadiy do'zaxga tushadi. Fag'adiballohu alayhi va la'anahu. Allohning g'azabi bo'ladi unga, Allohning la'nati bo'ladi. Va addalahu adaban azima, va Alloh taolo unga alamlik, og'ir, ulug' azoblarni beradi. Shuning uchun bu narsadan juda ehtiyot bo'lish kerak. Beshinchisi, azizlar, yana bitta ijtimoiy illatlardan biri mana shu pokiza dinimizni o'rganishligida juda ehtiyot bo'lishlik. Uni o'zini egasidan o'rganish, tayinli odamdan, ulug' ustozlardan ta'lim olish kerak. Dinni o'rganyapmiz, ta'lim olyapmiz, lekin uni o'rganishdan maqsad nima o'zi? Eng birinchi, inson o'zini bandachilik, Allohni rozi qilishlik, oxirat. Kim bilandir tortishishlik uchun emas. Kim bilandir janjallashishlik uchun o'qilinmaydi, ta'lim olinmaydi. Ta'lim avvalo Allohni tanish va o'z bandachiligini chiroyli bajarish.